يا رب خدا خلاص ما تيس كندا دلارة خانم نيوز مدام جري أنا هذا خدا خلاص أنا مرشيد Hamdamovga
o'ynaydir rolni xudo xolisa shu bolani men o'xshatdim. Ilohim shunaqa samhaqqa elgiz, tanig'li, suyukli ijodkor bo'ling. Aktyor bo'ling ilohim. Niyat aktyor bo'lish niyat yo'q men. A, u ham bo'lmadi qilsak, yaxshi bo'lsa deydi. Qo'yuramiz deydi. San'at yo'lida. San'at yo'lida. Ammo kimni qalbida qanday bir yaxshi niyat bo'lsa, Alloh qolasin. Hammamiz ilohim sizlarga faqat yaxshi niyat tilab qolamiz. Yana aytamiz, mana shu ulug' kunida niyat qilamiz, qilayotgan ishlarimiz albatta inshaalloh. Mana xudo xolasa, Dildora xonim Niyozovadan onalaringiz duolaringizdan zo'r bo'lib ketdim deb nomlangan qo'shiqni klipini oldik. Xudo xolasa jarayonlari bugun birinchi kun. Xudo xolasa bugun birinchi kun havo zo'r. Ertaga ertadan keyin ikkinchi kunda olish rejasini qilganmiz. Xudo xolasa ularni ham yoritib boramiz. Sog' bo'linglar, xudo xolasa qo'shiqni eshitdinglar, zo'r qo'shiq. Ona duolaringizdan zo'r bo'lib ketdim deb nomlangan qo'shiq. Sog' bo'linglar. Xo'p.